Jeep Offroad Tour X Tour mashinalarimiz tayyor bo'lgan. Sizlarga shu haqida qisqacha video obzor qilib ko'rsatib beraman. Mashinamizning old abrisov ko'rinishlari 7 yoshgacha farzandingiz sig'adi. 40 kilo bo'lgan yuk ko'tara oladi. Mana old ko'rinishlari, glani svetlari, spiral svetlari, поворотный svetlarigacha yonadi. Mana bu yerdan xuddi shunaqa svetlar yonishi, old abrisovkasi yaxshi ishlangan. Mana old bamperlari ham, sho'tkalari ham zo'r qilib qilingan. Mana old kaputlari ham chiroyli qilib ishlangan. İkki tarafda qulflari bo'ladi kapotlarda. Kapotlarni ochib bemalol akkumulyatorlar almashtirsangiz bo'ladi. Oldi kapotlari ochilinadi, cho'tki qilingan. Miyalari, kolonkasi ham shu yerda, rulli motorchilari, akkumulyatorlar ham shu yerda bo'ladi. Oldidan bemalol almashtirsangiz bo'ladi. Chiroyli qilib qilingan mashinalar o'zi. Mana yana qaytib qulflab qo'ysangiz bo'ladi mana. Oldi ko'rinishlari, oldi reshotkalari ham, reshotkali qilib ishlangan oldi o'ynalari ham. Mana hozir yon qismi balonlarni ko'rsataman. Balonlar ancha shirokigina. 4 ta balonida motorchilari va 4 ta balonida amortizatorlari bor. 4 ta balon tortadi. Baloni shirokigina, mana kalpaklari ham chiroyli qilib qilingan. Mana bu oyoq qo'yadigan joylargacha bor. Yerdan 20 sm gacha balonlikda chiqadi. 20 sm olaroqda chiqadi. Bako yon tarafga qaylinadi. Bu oyoqlar qo'yib chiqib olishsa bo'ladi. Bolajonlarimiz va eshiklari ham bunaqa yon tarafga ochiladi. Eshik ham chiroyli qilib qilingan, qulflarigacha bor. Ishi ham akkuratni ishlangan. Mana orqa ko'rinishlari ham chiroyli qilib qo'yilgan. Glani bu yerda svetlar yonadi, ikkita tarafda svetlar, mana bamperlari ham chiroyli qilib qo'yilgan. Orqa bamperlari ham, orqa ko'rinishi va salon qismini ko'rsataman. Eko koji sidenali, bitta va ikkita o'rindiqli ham bo'ladi. Bitta 5 yoshli va bitta 2 yoshli farzandlar ham sig'iladi. Bitta yaxlit 7 yoshli farzandlar ham sig'ishadi. Pultda ham bemalol farzandinglar, o'z farzandinglarni boshqarsanglar bo'ladi. Remellar bor, zaryadka simlari ham bor. Farzandinglarni o'ziga pedallarni ham boshqarsa bo'ladi, rullarni ham bemalol boshqarsa bo'ladi. Signallari, muzikalar bo'ladi. Mana bu korobka передачки bo'ladi. Old-orqaga yurishga mo'ljallangan. Mana tablolar ham chiroyli qilib qilingan. Bu yerda multimedia sistemasi bo'ladi. Fleshga qo'ysanglar bo'ladi. Muzikalarni qo'yish, balon past qilish, o'tkazishlar, mashinani yoqib o'chirishlari, tez va sekin yurishlari va bu yerda svet yoqib o'chirishlari va kachilasi ham bor. Kachila ham ishlaydi. Mana kachilarni bosdim. Kachilalari ham ishlaydi. Sizlar ham zakaz bersanglar bo'ladi mana shu mashinalardan. Mashinamiz tayyor. 7 yoshgacha farzandingiz sig'adi va 40 kilogacha bo'lgan yuk ko'tara oladi. Rahmat, sog' bo'linglar.